bu çekirden uçuşam açıp etse kundu ki yine o da kabarattı. Orada şunday davırlar buldu ki çekirden uz yakınlarını kuruş için ötken insanlar hatta casus sıfatı da hem ayıplandı. Pasolistoga borduk, Tacikistan pasolistosiga, Toshkentga. Keçe saat 2'den açırdı onlarken. Bir vakitler buldu ki telegrammamdan hem ötelmedik. Hani soğuk madakalarken ötüş gerek. Köyge bora bağladım, loyla kapatı başlıkta ötken animalar hem boğa. Suq bilan Rishtonning xalqi uchun bu katta yordam bo'ldi-da. SMB'dan suhbatdan o'tilardi, hokazo hammasini tayyor bo'lgandan keyin bir oydan keyin uni ichki ishlarga jo'natardi. Yo'l azobi, go'r azobi deydi. Borib kelishga kech qo'y, shu safar bormay turaveray deylardi. 2017-yilga kelib esa vaziyat tamoman o'zgardi. Chegaralar ochilishni boshladi. Siyosat, jamiyat, iqtisodiyot, sport, qiziqarli va tezkor yangiliklar Kunuz Telegram kanalida. Obuna bo'ling. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston va O'zbekiston. Markaziy Osiyo. Hozirda ushbu davlatlarning chegaralari ma'lum qilib, aniq belgilab qo'yilgan bo'lsa-da, qadimdan ushbu hudud aholisi bir-biri bilan qoni qarindosh, qudanda bo'lib yashab kelgan. Bugun biz bilan suhbatda bo'lgan fuqarolar chegaralar yopiq bo'lgan paytlarda qanday qiyinchiliklarga duch kelishgani, qarindoshlarini ko'rish uchun birgina viza olishga oylab vaqt yetgani haqida so'zlab berishdi. Qarindoshlardan ikkita singil qolgan. O'sha Tojikiston viloyatining, ya'ni So'g'l Tojikiston Respublikasi So'g'l viloyatida. O'sha SSR paytida turmushga chiqib, oilalik bo'lib, o'sha yerda qolib ketishgan. Endi u paytda chegaralar ochiqda bemalol bo'lib ketsa bo'lardi. Shu chegaralar yopilgandan keyin borib kelish juda muammo bo'lib qoldi bizga, ularga ham, bizga ham. Ular tomondan kelish sal bo'lsa ham osonroq bo'lsa, biz tomondan borish juda muammo edi. Nimagaki birinchidan viza ochilish kerak edi. Vizani arizaga ko'ra bir oydan keyin SMB'dan suhbatdan o'tilardi, hokazo hammasini tayyor bo'lgandan keyin bir oydan keyin uni ichki ishlarga jo'natardi. Toshkentga, Tojikistondan anaqasiga. Tashqi nimalariga. Keyin o'shalar ruxsat bersa, keyin vizani ochib berishardi. Juda muammo edi. Biz ancha-muncha to'ylarga ham, yo'qqa ham, hali istiqso marakaga ham bora olmaganmiz-da, to'g'risida. Ilgari shu bizga o'tib kel qardoshlarga borib kelish juda katta muammo bo'lardi. Bag'i Farg'onaga borib, undan Vodilga borib, 150 km masofani bosib, chegaralardan o'tib, aga yana bir 200 km ko'proq masofani bosardik. Yetib borishdi o'zi 7-8 soat vaqt ketardi. Undan Toshkentga borganimizda tezroq yetardik. Hozir endi bir vaqtlar bo'ldiki, telegrammamdan ham o'tolmadik. Hali sovuq madakalarga ham o'tish kerak, o'tilmadi. Muammo bo'ldi. Viza olganmiz. Vizani olib turib borsak bizga aytganki, buni o'chirish kerak vizani. Nimaga? Birinchi martasida bo'pti. Pasolistoga bordik, Tojikiston pasolistosiga, Toshkentga. Kecha soat 2'den ochirib olinarkan. Ochirib olib, ertalab soat 8'dan mi ochilarkan. Xullas, abetda kirdik-da, ochirib tegdi, kirdik. Hamma narsani topshirdik. Yana u yerdan boshqa yana rasmiyatchiliklar bor ekan. Ularni hammasini o'tgandan keyin bizga 15 kunda ochib beramiz vizani deyishdi. Yana muammo bo'ldi. Biz hozir o'tib ketishimiz kerak, ertaga to'yga borishimiz kerak. Hech qarindosh urug' yo'q, bitta singil qolgan ashaydan. Hech bo'lmasa bir tomondan bir ikkita vakil bo'lish kerak. Bizda iloji yo'q. Ikkinchi marta boradigan bo'lsangiz, bir kunda ochib beramiz. Birinchi safariga 15 kun kutasiz degan. Keyin o'sha yerda o'zi ishlaydigan nima bor ekan, aytdiki, xohlasangiz dedi. O'sha. Men telefon beraman dedi. Chegaraga borsangiz, chegaradan o'tkazib qo'yishadi. Aşina kılman borganmış. Bu çekirden uçuşam, açıp etse kundu ki yine o da kabarattı. Orada şunday davırlar buldu ki, çekirden uz yakınlarını kuruş için ötken insanlar, hatta casus sıfatı da hem ayıplandı. 2017-yilga kelib esa vaziyat tamamen uzgardı. Çekiralar açılışını başladı. Bojxona posti kayta açıldı.
Rishton yo'lining ochilishi so'xliklar uchun chinakam shodiyonaga aylandi. O'zbek-tojik davlat chegarasi orqali 9 ta o'tish punkti tantanali ravishda ochildi. 6 ta chegara punkti to'laqonli ishga tushirilgani xabar qilingan. O'tish punktlari soni yana bittaga ko'paydi. Çekereler açılgandan keyin ancha yengillik bo'ldi. Qancha qana desa 100% desa bo'ladi-da. Nimagaki hech qanaqa muammo yo'q. Misol uchun men qarindoshlarimni ko'rgani bormoqchi bo'lsam, Sadoqat chegara postiga boraman. 5 minut vaqt ketadi, yo 10 minut. Ochilsa ko'proq bo'lsa 10 minut. Bo'lmasa 5 minutda. Shuni dokumentlarni rasmiylashtirib, pechat qo'yiladi. Oxir yo'l deydi. Muomalalar yaxshi. Tojikiston tomonidan, O'zbekiston tomonidan salatlar ham, chegarachilar ham, boshqonachilar ham hammasi yaxshi. Hech qanaqa muammo yo'q. Transport boshqasi yaxshi. Avvallari ta'ziya uchun, bir marosimlar uchun bizni bir kunimiz. Ertaman chiqib ketsa, agar abetdan so'ng soat 3 to'ladi, deb borardik. Hozir endi ertaman chiqib ketib, mana 3 kun oldin onam chiqib ketdi ta'ziyaga, amlar o'tib qoldi. Qarindoshimiz o'tib qolishdi. Ertaman soat 7 da chiqib ketib, 7 yo 40, 7 yo 45 bo'lmasdan bizga telefon qilib, o'g'lim yetib keldim deb aytishdi. O'shanga borib kelish ilgari muammo bo'lardi, hozir men xolasak mashinada boramiz. Xolasak o'zimiz bola chaqamiz bilan boramiz. Dokumentlarimiz, hujjatlarimiz hammasi joyida bo'lsa muammo yo'q. Ular ham shu holat. Qirg'iz millatiga mas'ullarimizda. O'shasi Qirg'izistonda qarindoshlarimiz ko'p. O'sha bizning mahalla bir 5-600 xo'jalik bo'lsa, o'shada qarindoshlarimiz hammamizda bor. 90%imizda o'shada qarindoshlarimiz bor. Bordi keldimizda misol biz to'yga chaqirsak, ular kelyapti. Ular chaqirsa biz boryapmiz, muammosiz. Hujjatlarimizda pasportimizda muammo bo'lmasa, bo'ldi. O'sha PSRni topshiramiz, o'tamiz. Bular ham xuddi shu. Kelib PSRni topshiradi, o'tadi. Yo'lda biror to'sib olib xafa qilgan yo'q. Yo bizni ham yo'lda to'sib olib muammo bo'lgan yo'q. Chegara ochilishi qarindoshlarimizni, do'stlarimizni biz avvallari vaqtni, kunni ayab turib, bir yilda 2 marta borsak, hozir xudo shukr 2-3 marta xohlagan paytimizda chiqib ketib yerdaman, borib ko'rib, yana ertasiga yoki kechqurun yetib kelyapmiz. Shuning bizga yutuq bo'ldi. Endi didor shirin dedik-ku, Merkuzda. Merkuzda yana yaqinlashib, qarindoshlar, do'stlar orasida yana munosabatlar qattiq bog'lanib ketyapti. Mana shuning bizga katta yutuq bo'ldi. Mana